أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barcha Instagramdagilarga salom. Bir narsaga e'tibor berdim va maslahat bermoqchi bo'ldim. Ba'zi bir qizlarimiz, singillarimiz, ayollarimiz Instagramda juda ham ko'p rasm qo'yishadi. Rasmlarini aksariyati oho bo'lib yotibdi. Ko'rsangiz, juda ham ichida qo'rqinchli rasmlar ham bor. Lekin главный rasmni tegida alhamdulillah deb qo'yishgan ekan. Ana shu singillarimizga bir maslahat bermoqchi edim. To'g'ri, alhamdulillah so'z juda ham yaxshi. Lekin yana bir bor o'z sahifangizni, o'z rasmlaringizni bir qarab chiqingda o'shalarga mos so'zni yozing. Alhamdulillah o'rniga astagfirulloh deb qo'ysangiz, juda ham rasmlaringizga mos bo'lardi. Rahmat, bu shaxsan meni fikrim. Sahih hadislarda rasululloh aytadilarki, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, ularning yoki sizlarning havoiy nafslaringiz men olib kelgan narsaga tamomiy taslim bo'lmagunicha iymonli bo'la olmaysizlar, deyapti. Shariat chiqargan hukm yoqmayotgan bo'lsa, qilyapmiz, lekin qalbimiz rozi bo'lmayapti. Biz kimmiz unda? Zohirimizda namoz, roza, zakot, haj bor. Lekin qalbimizda nima bor? Shu savolni o'zimizga beraylik. Hozir Usmon roziyallohu anhu tarixiga qaytamiz. Lekin mana shu joyda shu mulohazani aytib qo'yishlik kerak. Nima uchun bu ikkita jazolangan kishini qalbi toza turibdi Usmonga nisbatan? Nimaga boshqalarda qalbida gina kudurat olyapti? Nimaga ba'zi bir odamlarda Allohni, payg'ambarni so'ziga muhabbati bor? Nimaga ba'zi bir kishilarni mana shunga nisbatan yov qarashi bor? Nimani belgisi bu? Soqol qo'yganini ko'rsa g'ash keladi. O'zi musulmonlikni da'vo qiladi. Ro'mol o'ragan yoshroq bir qizlarni ko'rsa, zarini shu narsa deydi. Nimani belgisi bu? Janozaga qatnashadi, namoz o'qiydi, roza tutadi, ehtimol hoja aka, ehtimol. Endi zarini menda shularga ochmasdan ro'mol o'rab. O'ynab olmaydimi shuni onaga deydi. Nimani belgisi? Alloh va Rasulining hukmini qilayotgan bandani, qizdir yoki yigitdir, ko'rib, shunga g'ash kelayotgan odam kim deyiladi? Munofiqlar ham birodarlar namoz o'qigan. Bo'lib ham Rasulullohning orqasida namoz o'qigan. Rasulullohning orqasida jihod qilgan. Lekin mana shu qilayotgan zohiridagi ishlari ularni mu'minlar qatoriga qo'shdimi? Yo'q, qo'shmadi. Nima sabab? Qalbida Alloh va Rasulining hukmiga norozilik bor edi. Qilayotgan to'yingizni shariatga to'g'ri kelmaydi desa, norozi bo'lyapsiz. Bu odamda Alloh taolo iymonli bo'la olmaydi deb aytayapti. Bir mulohaza qilaylik. أشهد أن لا